Assalomu alaykum YouTube kanal kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari. Men navbatdagi gazabuloglarimizni Namangan viloyati Norin tumaniga 2000 zakasimiz bo'ldi. Shu 2000 zakasimizni mana yetkazib keldik. Bugungi chisloyimiz 2026-yil 9-aprel. Mana gazavlogdan uy qurilish. Kimga shunaqangi gazavloglar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Mana permichka sifatida adashmasam 63li gollidan foydalanishibdi. Mana derazalar tepasiga, eshiklar tepasiga permichka vazifasini bajarish uchun 63li gollidan foydalanishibdi. Yaxshilar e'tibor bersanglar, mana albatta burchaklarda kolonnalar bor. Har 3 qatorda setkalar qo'yishibdi mana. Har bitta burchak, uyi burchagida albatta kolonna bo'lishi kerak. Mana ko'rmaysizlar, mana kolonnalar bor, armaturasi chiqib turibdi. Mana kolonnaga armatura tashab ketishgan. Har 3 qatorda sim ham qo'yib ketishgan. Bizning manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida joylashgan. Kimga shunaqangi quruq gazavlog kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa sifatiga javob beramiz.